Ey do'stlar, hammaga hello! Baxtli sizlar bilan Maxius. Ushbu videomizda biz sizlar bilan oddiygina бомж hayotini boshlaymiz. Eshik ochiq qolib yotibdi, yopib qo'yaylik. Ey do'stlar, mana nima? Kechagina yo'q edi-ku. Yeja. Sen kimsan? Voy, creeper. Sen omadsiz yoki бомж misan? Baxtga sen nima Бомж bunday manmi? qilding? Sen qilding. Sen Ey, eshittirgansan. ey, ey. Sen eshittirgansan baxtga. E, bo'ldi, bo'ldi. Men eshittirman. Xo'sh, sen qayerda yashaysan? Mana uy. Voy, urardim, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ang ishdan. Ey, suyak. Meni past ko'ryapsan, mana uni olginda jim o'tirgin. Baxtga uyingni ko'raman. 60 yiltami? Ha, yo kammi? Kam. Qoching. Senga u ham yetadi. Bo'ldi, bo'ldi. Men uyingni ko'raman. Bo'ldi. Mana uyim. Xo'sh. Almashasizmi uy? Voyqama, ha. Yana meni uyimdan 20 talik qimmatroq uy qursang almashaman, bo'ladimi? Ey. Gollar to'g'rilab qo'ysam pul berasizmi? Uyimni ham tozalab ber, senga 2 стак zumrad beraman. Mayli. Oltin beraman ham olmos beraman, bo'ladimi? Bo'pti, tozalayapman. Bo'pti. Men ketdim, hozir kelaman. Do'stlar, tozalab olaylik, keyin pauz. Boy aka, boy aka, Nima? tozalab bo'ldim. Nima? Tozalab bo'ldingmi? Hı. Yur endi senga aytgan narsamni beraman. Yuzni ham ko'rsatib olay. Чётко ekan. Va, uni uncha katta televizor. Bosma oyog'ing bilan chiqma. Hozir sen oyog'ing bilan E, chiqma. bo'ldi. U qo'shiq chalar ekan. Buni kecha qilganmiz. 10 mingga 10 mingta olmosga olib kelgan. Ha. O dasturxonlar. Bu ham qimmat. Dasturxon. Kompyutermi? Ha. Vau, kitoblar. Do'stlar, shu va mana qayer? Hozir beraman. Hali tozalaganim yo'q-ku. Nimani tozalading? Tozalash kerakmi o'zi? Latta kerak. Верстак ingiz bormi? Latta versak nima? Верстак nimaligini bilmaysiz? Mana latta. Tozalash kerakmi? Tozalayapman mana. Qoching ey. San muzmang. Sen meni uyimga o'zim xo'jayinlik qilolmayapman. Sen o'zingcha nima mendan ruxsatsiz kelganyapsan? Kravatlaringizga ham, kompyuterchalaringizga ham hammasini tozalab qo'yay. Aylanib kelgay bir. Bas. Basseynni ham tozalash kerakmi? Mana, ana yerda skelet yuribdi. Hozir kecha ketdi, o'zim ketdim. Давай o'ldiramiz. I meni o'ldirib qo'ydi. Narsalarimga tegmang. Sen мусор narsalarni teggan yo'q. Mana lattangni beryapman. Lattang, lattang bering. Bo'pti, men ketdim. Qilichlarim qani jalab. Qilichimni olib qo'yasiz. Menga bu Qanaqa qiliching? qilichlarga qilishdi. Senga oltin qilich bersam bo'ladimi? Bo'la. Mana. Boyagi televizorni oldiga tashlab ketyapman. Mayli. Xo'p, do'stlar, tozalab bo'ldik, tozalab bo'ldimi? Qani qilich tashlang? Ha, чётко tozalayman-ku men. Ketdik. Xo'p. Xo'p, tashlang sandig'ingizga bitta ko'rak. Va, bo'ldi, ko'rmayman sandig'ingizni. Ko'tim ochilib, og'zim ochilib qoladi. Senga nima kerak edi? Qilich. Bor yo'qol bermayman senga. Yo'qol sen бомж san-ku. Taxtamni bering. Taxta qanaqa taxta? Taxta qilichim. Taxta qilich yo'q menda. Eh, Kirkang bor. Beraymi? Kerak emas. Bir joyingizga tiqib qo'ying. Ko't ekansiz. Mayli, kechqurun ko'rasiz. Hech narsa yo'q. Xo'p. Nima qilsam ekan? Bu boyni o'marishim kerak bir narsa qilib. Man shu sandig'imni ochib narsalar shu yerga solaman-ku biz. Bu boy yomon san buzyapti. Oldiga borib basseyndan cho'milib kelamiz. Ey boy. Boy. Ha, бомж yana keldingmi? Eh, Ey. Pulim ko'ryapsizmi? Sani ham men olib qo'ya olmayman, men hozir. Ey, olib kel. Sen olib qo'ya olmaymanmi? Ha? Yo'q. Mishini Yo'q. olib qo'ya olmaymanmi? Ha. Rostdan ha? Ha. Yo'q, ket. Ey, bo'l, bo'l. Do'stlar, boy asalimiz buzyapti. Uyini qaranglar kattaligini. Va qayerdan qo'ydingiz bu uyni? Qurdirdingiz? Senga bir narsa aytib beraymi? Ayt. Baxtiyor. Baxtiyor, mana yerga tur, mana yerga tur, mana shu yerga tur. Yana yaqinlash. Pul yo'q. Do'stlar, asalimiz buzyapti. Uyingga kiraman. Sen yomon asab buzarkansanda kirka bilan boshini qotaman, kal boshingni Baxtiyor. Basseynga cho'milma, kecha yuvganman o'zi basseynda. Bo'pti. Do'stlar, boy bilan o'ynashyapmiz. Lo'q ketdi. Va, oltinni oldi. Sen Baxtiyor. Evet, ezligim kuchli ishlayapsizmi? Baxtiyor. Mustafo. Uyimda bashga chiqib ketaman xohlasam. Va qanday chiqdi bu? Qanday va. Sen hali tushasan-ku pastga sen. Sen shu yerda qolaman dema, tushasan sen hali, tushasan. Bo'pti, do'stlar, men ozgina non qo'ylar bildirib, ana qilay. Aqki qo'y. Aqki. Mol go'sht kerak bizga. Aqki mol. Mol baqaki. Katta boy kelmaydi o'zimizga. Qornim ochib qoldi. Ko'rib qo'yasan. Hop, ana shaharga borsak. Ozgina aylanib kelak. Bizga yer kerak, parkur markur qilib o'tiramiz. Ana shu yerga 2 blokdan sakray olamanmi? Oson cho't emas. 4 blokdan sakrashni o'rganishim kerak. 3 4 yaxshi. Bu qiyin-da baribir. Ana bitta ikkita blok olaylik. Lapatga borkunman. La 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 la. Go do'stlar. U baribir sakrolmayapman. Ha. 360dan sakrolmayapman. Do'stlar, go. 1 2 3. Oddiy sakrab olay birinchi 360 ga bala bormi? U sakrolmay. Uyga bir ikki tushibdi. Hop, uyga boray. Sehrgarlar ketdi уже. Mahallamiz. Ya. Nima? Yo'q. Yo'q, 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 sehrgar. Yo'q. Boy aka, boy aka, boy aka. Boy aka, uyingizga kirib olay, uyingizga kirib olay. Boy aka, uyimni kim buzdi? Nima? Uyimni kim buzdi? Uyingni? Men buzdim, nima edi? Nimaga buzasiz? Monsterlar kirib ketyapti uyimga. Mayli aka, uyingizda yotib turay bir kun. Turay qalay. Ozgina ovqat bering. Kerak emas yo'qol. Do'stlar, boy aka yordam kerakda joyda. Ha, o'ylamanda. Aka, po'qonimiz mahallada. Yaxshi bo'pti. Bo'pti boy aka. Men bitta uxlay olay. So'nggi po'qonmi? Ey boy aka qanday? Uxlab qolibdi. Ey do'stlar. Boy aka uxlaganmi? Demak, buni narsalari menga qilgan ishi uchun, uyimni buzgani uchun, bu ko'tligi uchun, bu esa bilmayman, hammasi menga shunday o'xshashdi. O'g'irligimizda uy quramiz, o'zimizga keyin boy lo'q bo'ladi. Bo'ldi, yetar. Do'stlar, bu uyini buzib.